Короче, o'rtoq, mana shunaqa bo'ldi mahallada. Bitta urdim, cho'zsan, bitta urish topqizdim, cho'zsan. Ani pichoq tiqishiga nima bor? Ani karisi qaragin, voy bilan sochini qara. O'zbek qiz bilan yurishini qara. Bugungi kunimiz ham yaxshi o'tdi. Ha, zo'r o'tdi. Qarang, ana sizga gapiryapti. E, qo'ysangchi, bular detskiyu. Ketdik. Voy, yo'q, sen mani detskiy qarab yuborgansan. Manga qaragin. Voy, man seni hozir man seni qochib qo'yaman, shu. Deyman yigitga nima qilyapsan? Qo'lingni deysan. To, man seni tushunmayapman. Og'ayni, ming bor uzr. Og'ayni sal qizishib ketdi. Unchalik bo'lmasin-da, ko'chada o'tyapmiz, aka. Og'aynim bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Bo'ldi, gap yo'q, aka. To, urib mazasini qochirish kerak edi shu bolani. O, manga qara, o'zingni ozgina yig'ishtir ol. Buni urdim, buni urdim deysan, og'ayni zo'rdan zo'r chiqadi. Shuni esingdan chiqazmagin. Xafa bo'lma, hammasini tushundim, bo'ldi, o'rtoq. Borayin, naq desam.